Qanaqa kombaynda chiqardingiz? Ne holdingda? Nima qilibdi shohni? Boqin chiqarib yuboribdi, guruch tashlabdi mana bu qara. Mana ko'rsatib qo'ya, ne holdingnikini. Mana polni guruch. Nima guruch qo'yapti shunda? Endi biznikini ham ko'rsatib qo'yingchi mana guruchni. Buni nimani? Bu qara mana guruchda ichi to'la. Mana. Bu chandan ham ketsa kerak hali bu quyoshda. Ha, ne holdingniki. Rasvo chiqarib guruch qo'yaribdi. Sizlarga zo'r, sizlarga ichida bir dona guruch yo'q. Mana bizniki mini kombayndiki mana. Bir dona ham yo'q. Mana bir yil yo'qon rasvo qilibdi. Mana bu mini kombayndiki mana. Bir dona hashaga ham yo'q, boshqa ham yo'q. Guruchi ham yo'q. Endi ne holding chiqargan kombayn. Mana egasi ne holdingda chiqardim deyapti mana. Mana pol guruch. Mana guruch, guruch qilib tashlagan. Odamlar bir yil dehqonchilikda rasvo qilmagan.